Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, mana juda ham bir ta'sirlantirgan maktubni ayrim qismlarini sizlarga o'qib bermoqchiman. Yurak amri loyihasida bu ilk bora, ochiq aytsam, bundan 15 yil oldingi holatlar endi. Radioda ishlaganim bois xatlar olib turardik, paytlar yodimga tushib ketdi. Hech kim oxirgi paytlar xat yozmay qo'ygan edi. Telegram, Instagram, internet rivojlanib ketgani uchun bu narsa ancha xayolimizdan, xotiramizdan ko'tarilgan edi. Assalomu alaykum Sardor aka. Buxoro shahridagi endi sonini aytib o'tirmaymiz. Maktab o'quvchisi, familiyalarini ham aytmaymiz. Shahina Bonu bo'laman. Sizga rahmat aytmoqchiman. Juda ham ko'p yaxshi ishlar qilyapsiz. Oyim har kuni aytadilar, yaxshi ishlar qilib duolar qilsang, albatta Allohim bizlar uchun chiroyli taxt va baxt ato qiladi. Dadam bizlardan alohida boshqa ayol bilan oila qurganlar. Ularni juda kam ko'raman. Shuning uchun har doim oyim bilan men va akam o'zimiz yashaymiz. Sizga jo'natgan pullarimiz oyim yiqqan aliment pullaridan. Katta bo'lsak biz ham akam bilan sizdek muhtojlarga yordam beramiz inshaalloh. Bizning ham o'z uyimiz bo'lsa biz ham yana bitta uka olib kelamiz. Mehribonlik uyidan. Sardor aka, iltimos duo qiling. Oyimning qarzlari ko'p. Shularni tez orada to'lasinlar. Bo'lmasa har kuni yig'laydilar. Hurmat bilan Shahina Bonu. Yana eng meni ta'sirlantirgan tarafi bu qiz. Na telefonlarini, na manzillarini yozib ketganlar. Bu xatni orasida 5000 so'm, 1000 so'mlikdan tashkil topgan 5ta pul bor edi. Mana shu darajada ta'sirli holatga hozir duch keldi azizlar. Haqlariga duo qilamiz. Hamma qator bularni ham mushkullarni oson qilsin. Shu mehrga muhtoj qalbga Alloh taskin bersin, baxt bersin. Onalarga shu sabrlarga yarasha ajrini ko'paytirib bersin. Farzandlarining rohatini ko'rsinlar bu qizlarimiz, bu o'g'illarimiz. Katta bo'lganda o'z oilasiga mehribon, farzandlarini tirik yetimga aylantirmaydigan, g'amxo'r, qo'li ochiq sahiylardan bo'lsinlar ilohim. Ular ham tez orada o'zlarini uylariga, o'zlarini vatanlariga ega bo'lib, orzu havaslari ijobatini ko'rib yursinlar. Siz ham duo qilib qo'yaysizlar. Biz mana shunday xatlarni, mana shunday taqdirlarni ko'rib shukr qilmasak, noshukr bandaga aylanamiz. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Gunohlarimizni kechirsin. Shukr qilguvchi, sabr qilguvchi, har kungi bo'layotgan holatlardan ibrat olguvchi bandalardan qilsin. Hammangizga rahmat.